Hurmatli tinglovchilar, vaksinalarni, ya'ni emlash jarayonida sovuqlik zanjiri juda muhim, asosiy rol o'ynaydi va men sizlarga bu haqida amaliy maslahatlar bermoqchiman va o'zi umuman bu qanday amalga oshirilishini sizlar bilishinglar kerak. Mana sizlar bilasizlarki, VPC vaksinasini mavjud shakli ular har xil bo'ladi. Birinchidan bu vaksina qanaqa vaksina? Boshqa vaksinalarni ham boya aytib o'tdim. Tirik vaksinalarimiz bor, inaktivlashtirilgan vaksinalarimiz bor. Va B vaksinasi bu genni injener holatda ishlab chiqarilgan, inaktivlashtirilgan vaksinalardan bittasi. Bugungi kunda respublikamizda ishlatilayotgan vaksinaning nomi bu Gardasil vaksinasi. U suyuq shaklda bo'lib, bitta dozada, bitta flakonda bo'ladi. Uni organizmga yuborish bu 0,5 ml bo'ladi. Uni qayerga yuboramiz? Ya'ni mushak orasiga yuboramiz. Buni saqlashda albatta flakonini olib ko'radigan bo'lsangiz, flakonida indikator bor. Ya'ni muzlatkich sistemasini to'g'ri ishlaganligi yoki noto'g'ri ishlaganligini o'sha indikatoriga qarab aytishingiz mumkinki, ha, bu vaksina to'g'ri sharoitda saqlanibdi, ya'ni +2 +8 da bu vaksinani ishlatsam bo'ladi deb aytasiz. Bu vaksinani muzlatib bo'lmaydi. Nima uchun muzlatib bo'lmaydi? Chunki agar siz bu vaksinani muzlatsangiz, u muzlagan holatga kelib qoladi va uni bilmasdan siz inyeksiya qilib yuboradigan bo'lsangiz, albatta nima bo'lishi mumkin? Abses holatiga olib kelishingiz mumkin. Shuning uchun buni hech ham muzlatib bo'lmaydi. Endi VPC vaksinalari albatta yorug'lik ta'siriga ham sezuvchan bo'ladi. Shuning uchun bu vaksinalarni har bitta emlash jarayonida, ya'ni katta termosumkalarda va xolodilniklarda saqlash tavsiya etiladi. Endi vaksinaning sifatli ekanligiga qanday ishonch hosil qilishingiz kerak? Birinchidan, sovutgich ichidagi haroratni tekshirishingiz kerak. Sovutgichdagi harorat +2 +8 dan yuqori bo'lishi kerak emas. Vaksinani muzlaganligiga agar shubha qiladigan bo'lsa, albatta, ya'ni o'zini shake test degan, ya'ni silkitish sinovi bor, ana o'shani qo'yib ko'rsa bo'ladi. Yana boyaga aytdim, indikator ko'rsatkichlari bor. Bu holatda tekshirishingiz mumkin. U shunday flakonni tepasida bo'ladi. Undan keyin siz buni haqiqatda yaroqligini bilganingizdan keyin nima qilishingiz kerak? Ishlatishingiz kerak. Mana ko'ringlar. FTI deydi, ya'ni vaksinani ishlatishdan oldin flakondagi harorat ko'rsatkichlari. Mana birinchisi turibdi, ikkinchisi, uchinchisi va to'rtinchisi. Ko'rdinglarmi? Demak, birinchisini ishlashga loyiq, ikkinchisini ham tezroq ishlatsak bo'ladi, lekin uchinchi va to'rtinchi belgilarida biz nima? Buni ishlatmaymiz. Flakonni rasmini ko'rdinglar. Mana flakonda mana shu belgi turibdi. Hamma bizning respublikadagi olib kelinayotgan vaksinalarimizni hammasi mana shunday FTI, ya'ni holati qanday ekanligini biladigan vaksinalar, ya'ni sifatli vaksinalar keladi. Shuning uchun UNICEFdan oladigan vaksinalar bilan UNICEFsiz oladigan vaksinalarni asosiy farqi ham shunda. Chunki UNICEFdan oladigan vaksinalarning hammasi mana shunday termo indikatori bor vaksinalar olib kelinadi. Nima uchun biz VPC vaksinatsiyasini mana bildik, nima uchun qilamiz? Demak, biz saraton kasalligini oldini olmoqchimiz. Lekin vaksinani samaradorligini to'g'ri qilishimizni bilishimiz uchun albatta uni qanaqa holatda saqlanishi va qaysi temperatura, qaysi rejimlarda ishlatilishini biz bilishimiz kerak bo'ladi. Bundan tashqari ishlatish muddatlari ko'rdingizmi? Bu vaksinani flakonlari qanday saqlanishi kerak? Avvalambor, albatta, mana agar keyingi slaydga qaytadigan bo'lsak, mana bizning muzlatkichimiz bo'lsa, muzlatkichni mana bu eshigi bor. Bu eshiklarda umuman saqlab bo'lmaydi. Faqat ichki holatida nima saqlab bo'ladi. Mana shunday holatlar, mana ota-onalar sizlar albatta buni agar sizlar
bilsanglar, o'zinglar ham o'zinglarni farzandlaringlarga, endi o'qitayotgan bolalar ham sizlarning farzandlaringlar juda ham e'tiborli bo'lishinglar kerak. Mana yozib qo'yamiz. Sovutishni oldi qismida saqlanishi kerak deb ko'rsatib qo'ydik. Mana shunaqa termos sumkalarimiz mavjud. Sizlarga qo'lida ko'tarib kelsa tag'in emlanib yurmanglar. Mana termos sumkada olib kelgan holatdagina nima qilishingiz mumkin? Emlanishingiz mumkin bo'ladi. Endi hozir O'zbekiston Respublikasida mana sizlar emlash jadvalinglarda ko'rdinglar. 9-13 dedik. Biz bu vaksinani o'zi 16-yil kiritishimiz kerak edi, lekin ayrim sabablarga ko'ra kirita olmadik. Shuning uchun bizda 2 yoshda, ya'ni 2 yosh bo'lgan qizlarimizni 2 yoshdagi qizlar qolib ketdi. Bular bugungi kunda 11-12 yoshdagi qizlar. Shuning uchun bu yil biza 9 yoshli qizlarga qo'shib 9 yosh, 11 yosh va 12 yoshli qizlarni VPC vaksinasi bilan emlaymiz va shu bilan birgalikda bizda 14 yoshgacha bo'lgan qizlarimiz ya'ni VPC kasalligidan, ya'ni bachadon saratoni kasalligini oldi olingan bo'ladi. Endi emlashni asosiy etaplari nimadan iborat? Birinchi fazada bizlar bu qizlar emlanishdan oldin albatta tibbiy ko'rikdan o'tadi. Ikkinchi fazada bu emlanadi va 3-fazada barcha qizlar emlash kabinetidan chiqib ketgandan so'ng yarim soat o'tiradi. Ya'ni ularda ma'lum bir o'zgarishlar bo'ladimi yoki yo'qmi, shifokor buni ko'rish kerak. Bo'ldi, yarim soat emlangandan keyin u qizlarda hech qanaqa o'zgarish bo'lmagandan keyin nima qiladi? Ularni, lekin aytishim kerak, har bir emlanayotgan qizlar sog'lom bo'lishi kerak. Shuning uchun mana birinchi fazasi nimalardan iborat? Nima qilishimiz kerak? Vaksinalarni kerakli miqdorini bilishingiz kerak. Mana siz agar shu sinf rahbari bo'ladigan bo'lsangiz, sizda 14 ta qiz bo'ladigan bo'lsa, demak 14 ta vaksina bo'lishi kerak, hattoki bitta 15 ta bo'lishi ham mumkin. Keyin bu muzlashgichda turibdimi yoki yo'qmi? Har bir vaksinani yaroqlilik muddati bor. O'sha yaroqlilik muddatini albatta ko'rishingiz kerak. Emlash sessiyasi uchun materiallar va monitoring vositalari bormi yo'qmi? U qizlarning ota-onalariga aytganmisizlar yoki yo'qmi? Vaksinadan so'ng bo'lishi mumkin bo'lgan noxush holatlar haqida siz ularga xabar berganmisiz yoki yo'q? Mana bu birinchi etap. Ikkinchi etap. Bu har bir inyeksiya umuman emlash jarayonida emlash joyini to'g'ri tayyorlash kerak. Har bir emlash tavsiya etilgan usul va inyeksiya joyiga muvofiq bajarilishi kerak. Qanaqa muvofiq? Mushak orasiga 0,5 millilitr kiritaman, ya'ni delta vidная мышца deydi. Ya'ni delta holatdagi mushaklar orasiga kiritish natijasida emlanishimiz kerak bo'ladi. Albatta emlanib bo'lgandan keyin 63-forma, ya'ni emlash kartasi bor. Ularni 64-jurnalga ro'yxatga olinadi, immunizatsiya kartasiga yoziladi. Emlash ma'lumotlari hammasi to'ldirib shifokordan tibbiy ko'rikdan o'tgandan keyin albatta unga emlanadi. Emlanuvchi va ota-onalar uchun beriladigan asosiy qanaqa ma'lumotlar? Ular so'rashi mumkin, bu vaksina qatniki, kim olib keldi, emlangandan hech qanaqa o'zgarishlar bo'lmaydimi, kuzatish natijasida nojo'ya ta'sirlar bo'lishi mumkinmi yo'qmi degan savollarga, ularni qiziqtirgan savollariga hammasiga javob berishingiz kerak bo'ladi. Mana sog'lom qiz ko'rikdan o'tdi, jurnalga albatta yozdi, vaksinani tayyorlaganini ko'rsatyapti. Mana vaksina bor, tayyor. Undan keyin esa mana yelkaga vaksinatsiyani qilyapti. Emlashning keyingi dozasini olish sanasi, ya'ni bu doza 2 marta qilinadigan vaksina orasida 1 oy oraliq bilan to'ldirilgan kartasini qo'liga qizib beryapti va 15 minut yoki yarim soat davomida emlangan qiz kuzatilgandan keyin nima qilyapti? Javob beryapti. Endi mana masalaga ko'rsatyapman. Qo'llash usuli: mushak ichiga kirish joyi yelka, inyeksiyasi 90 gradus nisbatida nima qiladi? Emlanadi.
Mana bu narsani men sizlarga aytib o'tmoqchi edim. Bu kirish qismi. Emlangandan keyin yana qanday holatlar yuzaga kelishi haqida keyin yana gaplashamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.